Poytaxtimizda o'zini xavfsizlik xizmati xodimi sifatida tanishtirib, firibgarlik qilib yurgan shaxs aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, Otabek ismli shaxs bir necha marta yo'l qoidalarini buzgan va jarimalar miqdori oshib ketgach, tegishli idoralarga murojaat qilib, ulardan jarimalarni o'chirib tashlashni talab qilgan. Bugun esa Otabek tavbasiga tayanmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 1995-yilda tug'ilgan Otabek ismli shaxs kirakashlik bilan shug'ullanadi. Yo'l harakati qoidalarini doimiy buzib yurganligi uchun bir qancha jarimalari yig'ilib qoladi. Shunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'muriy amaliyot bo'limiga qo'ng'iroq qilib, o'zini huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi sifatida tanishtirib, jarimalarni o'chirib berishini talab qiladi. O'sha boshda olgan arendaga olgan mashinalarimning bittasi shtraflari juda ko'payib ketdi. Ko'payib ketgani uchun dan xodimlari avtokomga tiqib qo'ygan, shtraflari muddati to'lilgan vaqtdan o'tib ketgan bo'lgan. Ma'muriy amaliyot bo'limini boshlig'i Nadimaga telefon qildim. Telefon qildimda aytdim, "Mas palonchi palonchi yer otibman" dedim, "Mandan qanaqa joydan" dedim. Jarima maydoniga qarzdorligi borligi uchun tushib qolganini menga aytdi. Shu mashinani chiqarib berish bo'yicha buyruq sifatida o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organda ishlayman men. Shu mashinani chiqarib bering deb turib, menga aytdi. Men uni tushuntirdim. Hammas qonuniy ko'rib chiqiladi deb aytdim. Oradan bir necha kun o'tib, Otabek ismli shaxs yana eski qilig'ini boshlaydi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga qo'ng'iroq qilib, yana o'zini organ xodimi sifatida tanishtiradi. O'z singlisini imtihondan o'tkazib berishlarini talab qiladi. Singlim prava oladigan paytki yoshga to'lgani uchun pravaga topshirgan edi. Sinimi pravasini olib berish maqsadida o'sha Fayzobod GAIdagi xodimga telefon qildim. Telefon qilib, "Men Otabekman, shu joydan" dedim. Uning so'zlarida shubha uyg'onganlik sababli men Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Toshkent shahar bo'yicha boshqarma xodimlariga holat yuzasidan axborot berdim. Aniqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Otabek ismli shaxsga tegishli bo'lgan mashina yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan Chilonzor tumanida to'xtatiladi. Otabekning tanishi esa unga qo'ng'iroq qilib, muammoni telefon orqali hal qilishni so'raydi. Telefon qildi, "Gayga tushib qo'ydim" dedi. "Keyin nima qilay?" dedi. "Hozir telefonni berchi" dedim. Telefonni ko'tardi keyin. U odam, "Mashinaqa joydanman" dedim. "Otabekman" dedim. "Okey, siz tanimadim" dedi. Shunaqa bir tanishini ushlab turganligini uni qo'yib yuborishni talab qildi. Shu fuqaro bilan yaxshi gaplashdim, qayerda ishlashini so'radim. Hozir men sizni tanimadim to'g'risi. Siz ishlaydigan joyda men sizni aniqlashtirib, holatga qonuniy baho beramiz. Buzoqning yugurgani samoxonagacha deganlardek, Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan Otabek ushlandi. Shotda aytaman, mana kameraga aytaman. Oxirgi kun. Bugun tovbamga tayandim. To'g'risi, men qonun oldi har qanaqasiga javob beraman o'g'il bolaga. Tovbamga tayandim. O'zini xodimman deb tanishtirgan shaxs yuzasidan xizmat tekshiruvi o'tkazildi. Natijada hech qanday organ vakili emasligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazildi va qonuniy chora ko'riladi. Yuqoridagi holatlardan xulosani o'zingizga qoldirdik.